Assalomu alaykum. Bugun bizga detalli polirovkaga qora jentra keldi. Bu mashina uy sharoitida ko'p vaqt yurganligi sababli ko'rib turgan bo'lsanglar, hamma opautinada. Quyosh nurini tarqalishini ko'rsanglar, kilogramma qanchalik kuchliligini bilasizlar. Iloji boricha mashinani uy sharoitida gubka bilan yuvmanglar. Moshina yuvish uchun varushkadan foydalaninglar, uni artish uchun mikrofibrali lattalarni artsanglar, pautina unaqa ko'payib ketmaydi. Keyin mablag'i suzuvlar ham tushib qolmaydi. Moshinani butun kuzovi shunaqa qirilgan, chizilgan izlari bor. Bugun shularni hammasini yo'qotishga harakat qilamiz. Ishimizning natijasini keyingi videoda ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Mana jentramiz tayyor bo'ldi. Bundan oldingi videolarda sizlarga namoyish qilgan ko'rinishdan ancha yaxshi. Detallar burchidan burchigacha polностью полировка bo'ldi. Mashina idealni chiqdi. Esilada bo'lsa, kapot pautinaga to'lib ketgan edi. Hozir bitta ham chizuv qolmagan. Assalomu alaykum. Mokrый asfalt Nexia uchimizni polirovkasini tugatdik. Bu mashinada qilgan ishimiz detalli polirovka va keramika bo'lgan. Xuddi oq rangga o'xshab, mokrый asfaltda ham ustida qilingan ishlar effekti unaqa zo'r bilinmaydi. Lekin bu mashinada qo'ldan kelgancha yaltirash xususiyatini kuchaytirishga harakat qildik. O'zingizlar baho berishingiz mumkin. Va mashinani xuddi shu holatda saqlab qolishligi uchun, uzoq vaqt turishligi uchun buni ustidan keramika surdik. Kimga shunaqa ish kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Telefon nomerimizda video tagiga yozib qo'yilgan. Assalomu alaykum. Bugun bizga Bardovoy jentra keldi. Mashinani polni polirovka qilamiz i keramika bo'ladi. Bu mashinada nestandart ishimizni ko'rib turganmisizlar, azgina shkurkalangan va kraska tomizilgan. Skollarni o'rni to'ldirilgani bilinmasligi uchun shunaqa qilishimizdan iltimos qilishdi. Ko'rib turganmisizlar, mashina ancha chaqichqi joylari ko'p edi. Keyin mashinani qirilgan detallari ham kam emas. Chizuvlar tushib ketgan hamma yoqqa ko'rib turgan bo'lsanglar. Ularni hammasini yo'qotamiz. Keyin ishimizning natijasini keyingi videoda ko'rishingiz mumkin. Hozir polni glina bilan o'tildi. Antibitumlar tozalandi. I vitraviklari bor edi. Ular ko'chib ketyotgandi, hammasini ko'chirdi. Boshqatdan yopishtirib beraman. Jentramizning ishini polностью tugatdik. Vitraviklar, nomerlar o'z o'rniga o'rnatilgan. Salon uborka qilindi. Bizga kelganda laka polностью qirilib yotgan, hamma yog'i qirilgan va pautinada bo'lgan mashina qo'ldan kelgancha ideal holatga keltirildi. O'zingizlar ko'rib baho berishingiz mumkin. Soft 99 kompaniyasidan 89 keramika effektiga o'zingizlar baho beringlar. Mashina oynadek bo'lgan. O'zining xromerovni yozuvlari yechilib, o'rniga egasi bo'yatib kelgan qora martaviy yozuvlar yopishtirilgan. Ko'rib turganingizdek, mashinaga yarashgan. Mashinaning rangi ham chiroyli, ko'zga yoqadigan. Shuning uchun buni yaltirash xususiyatini, effektini qo'ldan kelgancha kuchaytirishga harakat qildik.